Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari, akalar, haqiqiy yarishkalarni tozalaridan kelgan Arashan Edilbay ishqibozlariga haqiqiy zo'rlaridan. Soni 9 bosh yiriklaridan akalar, mana yoshlaridan. Yuzlarini qarang jonivorlarni. Yunuson do'stimizdan bugun shedevr bo'ladi, narxlar bomba bo'ladi. Xolos, alaykum assalom. Hayotingiz yaxshimi? Obunachilar. Charchamay. Assalomu alaykum. Bular bo'lakcha va Xulosa tozasidan keldi Qirg'iziston. Voy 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 voy. Tiniqlari akalar. Men buni qo'zi deganiga hali ishonolmay turibman. Ikkita olti tishi bor ekan. 7 ta qo'zi, ikkitasi 6 Olti tishda. tish konkretni. Konkretni ushlab ko'rsatib qo'yamiz. Borganda ko'rib olishaveradi ehtiyotdan. Borganda ham Bir ko'rib ikkitasini olishaveradi. ko'rsataylik, что mana odamda ishonsin. Mana Qo'zi tish. qo'zi. Mashalloh. Quloqlariga Gap yo'q, marhamat Alloh urasizlar. Ana. Ana akalar, haqiqiy jonivorlar. Mana shuni ishonchi, mana shuni. Mana shu jonivorni ishonchi. Mana 6 tish. Olti tishmi o'sha bittasi? Ikkovi ham. Mana shu ikkovi olti tishi. Bunisi bo'g'oz. Qolgan hammasi onasi bo'g'oz. Bo'g'oz. Mashalloh. Mana 6 tishda ham ko'rsatib Ha, qo'yinglar. mana. 8 ta ya maydalagan bosgan emas. Oltita realni, ha? Real. Gap yo'q. Gap bo'lishi mumkin emas. Qo'ylarga вообще молодец. Endi narxi bomba bo'lsa bo'ldi bug'i. Bo'ylar nechiga beramiz? Qo'yamiz. Gap yo'q. Qo'ylari 85 плюс minusga olishadi. 85 плюс minusda gap yo'q. Haqiqiy tiniqlari kelgan akalar bittadan laykni bosib, akalar kanalga obuna tugmachasini bosib qo'yish mutlaqo esdan chiqmasin akalar. Zo'rlari, tozalari va xolos shu kanalda bo'ladi. Mutlaqo adashmang. Narxlari ham haligi har xil nimalar guruhlar qo'yib turgan 2000, 5000, 10 000, 20 000 dollarlar bo'lmaydi. Hammasi mana shunga o'xshagan sariq qo'y, qirg'izni qo'y, mana shular ham realni, konkretni. Olib borib endi otasi palonchi, Norbo'toyi palonchi emas. Liniyasi paloni yo'q, lekin tozalari, haqiqiy tiniqlari, yuzlarini qarang mana. Qo'zi holiga mana govdani qarang akalar. Hali qo'zi 8 ta, 7 tasi qo'zi, 6 tasi, 7 tasi yo'q, ikkitasi 6 tish. Voy jonivor. Quloq yuzni qarang jonivorni mana. Tishini ham ko'rsatib. Tishini qo'ziyda bu. Qo'zi. Qo'zi mana akalar, realni qo'zi so'liq mana. Jonivor qarang. Haqiqiy tinig'idan akalar. Sog'lig'i ham javob. Javob. Endi narxni bomba qilonchi bitta. Mana. O'zlar akalar bitta ko'rib baho beringlar akalar. Zo'r. Rahmatulloh bor. Ha, endi sizni ham shunaqa gruppalarga qo'shib hamma duo qilolmasin. Qo'sh tirnoq ichida duodan berishmasin. Chiroyli qilib narx qo'ying-da. Lekin qo'ylarga gap yo'q akalar. Qo'y qilib olaman degan aka ukalar aloqa chiqasizlar, Alloh xohlasa. Har xil bo'layotib turgan unaqa qulog'i u bir qarich. Mana shu qo'yni ham qulog'i ichi 18 19 chiqadi. 3000 dollar, 2000 dollar qo'yib olsa, endi akalar o'zi bo'larimiz zo'r, Xudoga shukr qilamiz. Lekin xalq olib maza qilsin, narxi tushadi, bomba bo'ladi. Endi bombani aytaman. 10 milliondan. Yo'q, u miyani haligi majlisga chaqiradigan narx aytma. Konkret narx ayting. Bo'ldi, bittadan laykni bosib qo'yishadi. 8 million 500 ming so'mni uylariga yetib oladi. Xayri bor. Xayri ham Hech bor. kim aytgani sotgan emas. 8 milliondan o'tib berasiz ozn-oznidan, ha? O'tib beraman. 8da. Yo'q, Sakkizda. yarimdan. Yo 8da. O'tmaysiz. 8da o'tib berasiz desam, ha dedingiz hozir. Yo'q. 8dan o'tib bersam, stress qilmay qoladi. Vallah. 8 million 500 ming so'mni mayli 200 mingdan xayriga o'tib beraman. 200 mingdan.